Korut durgen ile de bu hafta mobilimize BYD Seagull, bu hafta mobilimize BYD Yiğit. Hop, BYD Yiğit doğrusu branche yaplaşıp otamıza BYD Yiğit kimiz hemen? Pon lizer etki yapılan 405 km yürü beredi. Pon lizer etki yapılan 405 km yürüş gibi öncelen gen. Lekin bu tabi şartları 405 km yürümeyi 90 saat az başından 50 km müzik beramız. Sababı, işte peçi yok kalmaz, yazı kanser yok kalmaz. Yani propeller turp başımız var. Şularla hiç kayırda yok ve garanti sıfatı karıyımız. Garantiyası ki 2 yıl hemma elektromobillerde batterikası garanti veriladı. 2 yıl yok 50 km geçe. Elektronik mekanizm de işliydi. Yani aylantırış cüda olsun. Bitti barmağı da uzun aylantırış koruyun. O da mazaklardan onu haydab. Tabloyumuzu karıyımız. Tablo. Eğer bundan hem arzun rağı kereyi de otken bu seyli. Bundan hem arzun rağı bor. Bu çengen bembeyin elektromobilimize böyledi. Bu elektromobilimize Pon lizer etki bilen 300 km mesafeni basıp ötüp bir aliydi. Bemel al telefon kılıyla kim mi kızıktırı otken böyle digen bu alokuya çıkıyla ki narkıya doktalı bitemiz. Çengen benbeğimizin narkı 13.500 olur. Hürmetli abunatçılar. Selamu aleyküm hürmetli abunatçılar. Bugün Tashkent Motors Avtosalonu'ndan sizlere BYD Champion hem de BYD Yuan maşlamızı abzor kıberemizi. Hop, BYD sözünün özü manası nima? BYD sözünün manası orzularınıza erişiş degen manasını anglatadi. Öz orzularınızga biz bilan erişing. Hop, kelinglar men sizlarga BYD Yuan to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Hop, mashinamizni to'liq zaryadka bilan 510 km masofani bosib o'tadi. Y2larga qaraganda kattalik jihatdan ancha kattaroq qilib ishlangan. Hop, oldilari full LED faralar bilan jihozlangan. Hop, mashinamizni har qanaqasiga full komplektatsiyada bu BYD Yuan'ga eng oxirgi full pozitsiyasi, ya'ni 5-chi pozitsiyasi hisoblanadi. Balonlarga keladigan bo'lsak, balonlari 18 duyumli 8 diskli balon bo'ladi. Mashinamizni balonlari rashid tashamaydi, yumshoq, olganingizdan keyin alishtirishingiz shart emas. Hop, bu yerda NFC kalit orqali boshqarsangiz ham bo'ladi. Bu NFC kaliti o'zini boshqaradigan joyi hisoblanadi. Hop, mashinamizni salon qismiga keladigan bo'lsak, hop, salon qismlari mana. Bu yoqlari oppoq koja bilan ishlab chiqarilgan. Qaranglar, buni qanaqa chiroyli ishlab chiqarilgan. Mana bu kak gitarali qilib qanaqadir boshqacha obrazi yondashgan bu mashinamizga. Xo'p, bu yoqda pishalkalari ham mavjud. Eshiklarni ochish uchun qaranglar, mana qanaqa ishlagan. Vashshi. Xullas chiqatdi, yo'q. Anaqadan foydalanishgan. BYD Yuan'ga ishlab chiqarishayotganda. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, rollari elektrousilitelni gidravlika, ya'ni elektrousilitelni multimedia rol bo'ladi. Xo'p, mashinamizda stenalarida Abduf abagreflari mavjud. Abduf abagref 5-chi pozitsiyada bo'ladi, agar bilsangiz. To'g'rida bo'lmaydi Abduf abagrefi. Xo'p, yana korobkasi mashinamizda start stop orqali zavod bo'ladi. Avarinkalari mana mana bu joylashgan. Keyin mashinamizda hurmatli obunachilar o'zini avtomatik parkovka qilish rejimlari ham mavjud. Mashinamizda avtohold ham mavjud. Avtohold ko'pchilik bilmaydi. Avtohold bu avtomat korobkada haydaydigan o'kalar bilishi mumkin. Svetofor to'xtaganingizda DD turgan payt turimizni qo'yib yuborsangiz, mashina avtomatik yurib ketadi. Mana avtohold yoqsangiz, bu mashina o'zi avtomatik yurmaydi. Xo'p, bu yerda yana mashinamizda climate control, cruise control hamma narsalari bor. Cruise controllari adaptivni bo'ladi bunda. Xo'p, salonlari terlatormaydi, havo o'tkazadi. Mana stenalari keladigan bo'lsak, yumshoq kojadan ishlab chiqarilgan. Mana polli elektron paket bo'ladi stenalari ham. Xo'p, bu yerda pastakanliklari mavjud, barlari ham juda ham keng mashinamizda. Chora o'rinda deflektorlarga ham ahamiyat berib o'tib ketamiz. Ko'rasizlar, deflektorlarni ham niyabichni qilib ishlab chiqargan. Mashinamizni orqa qismiga kelamiz. Mana orqa qismlari ham mana o'tirganingizda umuman siqilib qolmaysizlar, mana oyog'ingiz tegmaydi, bemalol o'zingizni har qanaqasiga komfortni his qilasizlar mashinada. Bu yerda orqadagi yo'lovchilar uchun ham pastakanliklari mavjud. Bu yerda deflektorli isitish tizimlari ham bor, bu yerlarimizda yana bu yerda USB portlari ham bor mashinamizda. Har qanaqasiga ideal panorama tom ko'rasizlarmi? Eng muhimi panorama tom bo'ladi mashinamizda. Xo'p, mashinamizning komplektida poliklari o'zini 2 xil 3 kilovatli hamda 7 kilovatli zaryadkalari ham bo'ladi. Mashinamizni orqa qismiga kelamiz. Orqa qismlari mono qosh bilan jihozlangan faralar bo'ladi mana orqa qismlari. Yana o'zida parktronik datchiklari, kameralari 360 gradus bo'ladi mashinada. Xo'p,
Bagajlarım elektronik bo'ladi. Mana sizlarga aytib o'tgan mana ko'likim. Hop. Mana men bu zaryadkalari mana. Bu mashinamizda agar bilsanglar, elektromobil chiqaysa zapaska bo'lmaydi, o'zini balon yamaydiganlari bo'ladi. Bir keyin nasoslari bo'ladi. Mana bu yerda hamma komplektlari mavjud. Bu 3 kilovatli zaryadkasi, mana bu 7 kilovatli zaryadkasi hisoblanadi. Hop, yana mashinamizda bemalol karaoke ya'ni karaoke etib ketsanglar ham bo'ladi. O'zining mikrofonlari ham bor mashinamizani. Mana polli orqa bagajlari ham elektron paket. Xo'p, kelamiz. Bu yo tarafiga keladigan bo'lsak, yoningizda mashinaga o'tganda mashinani bildirish uchun bu yerda slipoy zonalari ham mavjud mashinani. Bitta tanrovka qilasizlar, okeli boshqa narsa kerak emas. Bu mashinani kimga tavsiya bera olaman? Skromni okeli bemalol olib mana haydasanglar bo'ladi. Ranglarini ko'rsam, ranglari ham vaqtincha mashinani nevishni qilib ishlab chiqarilgan. Mashinamizda sotuvda mavjud. Kimni qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol pastda nomerlar qoldiramiz. Agar qanaqadir tushunmagan joylar bo'lsa, savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mashinamiz mana nalichida mavjud. Bulardan hozir kam qolgan. Agar kimni qiziqtirayotgan bo'lsa, mana bemalol to'lov bir kun ichida to'lov qilib chiqib ketsangiz bo'ladi. Mashinaning eng qiziq joyi narxiga keladigan bo'lsak, bu mashinamizning narxi hozir 28800 dollar hisoblanadi. Kelinglar mana bir kun ichida xarid qilinglar. Mana sotuvda tayyor, bemalol olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Endi navbatni BYD Championga beramiz. BYD Champion mashinamiz to'liq zaryadkada 605 km yuradigan versiyamiz. BYD Championning pozitsiyalari bor o'zini, bu Flagship Plus pozitsiyasi. Flagship Plus eng og'ir pozitsiya hisoblanadi. Bu mashinamizning balonlari 19800 kg keladi. 19800 kg ko'rib turganingizdek, sportivniy qilib ishlangan hamma joylari. Xo'p, bu balonlarni ham o'g'ingizdan keyin almashtirib o'tirish shart emas, chunki firmani ko'ribsizlar, firmasini o'zi City Comfort almashtirib o'tirish shart emas bu balonlarni, yumshoq balonlar. Xo'p, avtomobilimiz saloniga qaraymiz. Salonlari polni ko'chadan ishlangan. Bakoyga qaraymiz. Bakoyda NFC sistemasi bor. Xuddi kartadan ochsak bo'ladi mashinamizni. 360 kameralar ustunlikka qilingan. Xo'p. Eshigimizda 5 kuchli do'st bor, ya'ni kalit o'zingizda bo'lsa, mana shu knopkani bosib ochsangiz bo'ladi bemalol. Xo'p. Mashinamiz eshiklari ko'chadan ishlangan bu yerda. Ko'rib turganingizdek, bu mashina pul ayalmagan zavod tomonida va Flagship Plus pozitsiyani o'zini ajratib turadigan tomoni Infinity dinamiklar bilan ishlangan. Sizlarimiz hammasi Abdus upgrade'lari bor. Anonda ekstra paket bilan ishlangan. Ko'rib turganingizdek, regulyovkalar hammasi ruchniy bo'lmaydi bu yerda. Mashinamiz rullar elektron mexanizmda tomlari panorama tomlar bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, panorama tomlarimiz to'liq ochiladi. Bu bitta yopib olinmagan. Barlarimizga qaraymiz, selektorlarimiz o'zida alohida did bilan ishlangan. Parkovka boshqa neytralkalarga almashtirish juda oson. Monitorlarimiz, monitor eng katta monitorlardan biri hisoblanadi. 12 dyumli monitor sinovga qilingan bu yerda. Kattaligini ko'rib turasiz bo'ladi. Xo'p, tabloyimizda, tabloda mashinani qancha yurishi, necha foiz zaryadga borligi va sport rejimlari, eko normal rejimlari ko'rsatiladi o'zida. Mashinamiz orqa tomoniga to'liq qaratamiz. Orqa tomonida mana bagajimizni ochish uchun knopkalarimiz, xo'p, zadnik kamera sinovga qilingan parktroniklarimiz, parktronikda vazifasi orqada turgan to'siq bo'lsa, shoferga signal beradi. Bagajimizni ochishga e'tibor qaratamiz. Knopkalar ochiladi va yopilish uchun alohida knopkasi bor. Bu, ya'ni to'liq elektr paketni bagaj hisoblanadi. O'zini komplektda keluvchi zaryadniklari va qo'shimchasiga beriladigan poliklari bor. Va boyatganimizdek, elektromobillarda zapaskasi bo'lmaydi. Ularni yamash uchun o'zini kliklari, nasoslari va zaryadniklari turibdi o'tdi. Mana ko'rib turganingizdek, bu mashinamizda ham xuddi BYD Yuandek karaoke aytib ketsa bo'ladi, o'zining mikrofonlari ustunga qilingan. Xo'p, bagajni yopamiz. Agarda kimgadir bu mashinani sal og'irlik qilayotgan bo'lsa, boshqa mashinalarimiz ham bor. Lekin BYD Championimiz hozirgi paytdagi narxi 33500 dollar. Agar sizda 100% pul bo'lmaydigan bo'lsa, boshiga 30% to'lab turib, qolganini kredit qilib olishingiz mumkin. Xo'p, okeli. Agar bu mashinani narxi sal qimmatli qiyotda deyotgan okeli uchun mana xalqbop arzonroq elektromobilimizni ham mana sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Mana ketdi endi arzonroq elektromobillarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Bu tarafimizda BYD Seagull hamda BYD Y2 elektromobilimiz mana tayyor turibdi. Endi bu mashinamizning obzorini sekin mana boshlaymiz. Oldi tarafidan o'tamiz.
Yani ko'rib turganingizdek, bu avtomobilimiz BYD Seagull, bu avtomobilimiz BYD Y2. Hop, BYD Y2 to'g'risida birinchi gaplashib o'tamiz. BYD Y2 miz mana. Polnizar etgan bilan 405 km yurib beradi. Bu mashinamizdan ham oldi faralari mana 3 bosqichli full LED fara hisoblanadi. Bu yo'llarida havoni kesish tizimlari ham mavjud, o'zini oldi bamperlarida havoni kesish tizimlari ham mavjud. Bir xil aytadi, nimaga tubanka yo'q. Tubankaning o'rniga bu yo'lga havoni kesish tizimlari o'rnatilgan. Mashinamizda NFC kalitlar, NFC kalit orqali boshqarsangiz bo'ladi. Balonlari bularniki ham yumshoq balon, sakka diskali yumshoq balon bo'ladi. Xo'p, umuman tashamaydi mashina. Qattiq emas balonlar. Alishtirishlar ham shart emas. Salon qismini bitta ko'rib o'tamiz. Xo'p, salon qismlari mana. Ko'rib o'tganingizdek, bu mashinamizning roli gidravlika bo'ladi. Ya'ni gidravlikalari elektronik bo'ladi. Bu multirul hisoblanadi. Mashinamizni mana bitta zavod qilib sizlarga o'zim ko'rsatib beray. Xo'p, mana mashinani zavod qilamiz. Bu monitorlarni ko'ryapsizlarmi mana? Monitorlari ham sigirlikka qaraganda az kattaroq hisoblanadi. Eng qizig'i bu monitorlar mana aylanadi. Ko'ryapsizlarmi? Faqat chempion yoki yuvangda emas, bularda ham mavjud. Xo'p, mashinamizda bezprovodli zaryadka, USB portlari, u avtoqodlari tog'li rejimda tushayotganda o'zini nima orqalari tashlamasi mavjud. Xo'p, bu mashinamizning skorsi, mana skorsiga bitta ahamiyat beramiz. Bu joystickli bo'ladi mana skorsi. Mana monitorlarni bitta aylantiramiz. Orqalarida parktronik datchiklari Y2 da ham bo'ladi. Xo'p, monitorlari to'liq mana ko'rib turganingizda aylanadi, climate kontrollari bor, xo'p, cruise kontrollari bor. Bu mashinamizning cruise kontroli faqat adaptivni bo'lmaydi. Xo'p, pastki kanaliklari mana bu yoqlarida ham mavjud. Bu yoqlarida mana barlari bor. Eshiklarida kolonkalar o'rnatilgan, deflektorlariga bitta ahamiyat beradigan bo'lsak, deflektorlari вообще neobichni ishlab chiqarilgan. Bitta odam o'tirganda o'z nima, odamni nazarini bittada tortadi bu mashinamizni. Ko'rinishlari. Xo'p, apshkalariga kelamiz. Apshkalari bu yoqlari koja bilan qoplangan va bu yoqlariga yumshoq plastik bilan ishlov berilgan, yumshoq plastik ishlatilgan bu yoqlariga. Qattiq emas, demoqchiman. Xo'p, bu yoqlarida ham mana pastsekanliklari mavjud, ko'rib turganingizdek, eshiklarda kolonka, poliklari biz hisob qo'yganmiz, poliklar bular o'zida kelgan. Xo'p, keyin bu stenamizni havo o'tkazadi. Bu stenamiz mana ponli kojini bo'ladi stenalari, lekin elektronik bo'lmaydi. Orqa qismlariga keladigan bo'lsa, orqa qismlarida ham mana bemalol mana o'tirib ketsangiz bo'ladi mana. Har qanaqasiga o'zingizlarni komfortni his qilasizlar o'tirganingizda. Umuman siqilib qolmaysizlar. Ponli oyna tushirib ko'tarib tushiradiganlar ham ponli elektronik bo'ladi. Bu yoqlarida ham pastakanliklari orqalarida ham mavjud. Xo'p. Bagaj qismiga kelamiz. Ponli mana mono poshta bilan jihozlangan. Bagaj qismlari faqat elektronik bo'lmaydi bunda, ruchkali bo'ladi. Keyin mana bunda ham 3 kilovatli, 7 kilovatli zaryadkalari bo'ladi. Orqalari sal emas, anchagina kengroq, mana o'zingizlar ko'rib turgan bemalol anaqa roza orqisangiz ham o'zingizlarning ehtiyojingizni nima qondiradigan narsalar bemalol sig'adi mashinamizga. Xo'p, bagaj qismlarini yopamiz. Bu yoqlariga zadniy kameralar o'rnatilgan, mashinamizning parktronik datchiklari mavjud. Xo'p, faqat bakoylarda boya yuvangida bor edi slipoy zonalari, bularda bo'lmaydi. Xo'p, bu mashinamizni kimga tavsiya bera olamiz? Bu mashinamizni Polni Yandex'da nima biznesda yuraman deb o'tgan akalar uchun mana bemalol mashinamizni tavsiya bera olamiz. Benzindan charchaganlar mana bemalol elektromobilni olinglar mana. Ekologiyaga ham har qanaqasiga foydali hisoblanadi bu mashinamiz. Har qanaqasiga mana komfort, arzon, silov uchun mana olib kelib qo'yganmiz. Pastki nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqinglar. Mana endi Seagull to'g'risida gaplashamiz. Mayli, xo'p, Seagull to'g'risida gaplashimiz oldin bitta narxini aytib o'tib ketay. Bu mashinamizning narxi 20800 dollar. Telefon qilsanglar, yana gaplashib beramiz. Qo'ldan kelgancha gaplashib beramiz. Xo'p, telefon qo'yinglar, pastki nomerlar qoldiramiz. BYD Seagull to'g'risida sizlarni sherigim Diyorbek hamma ma'lumotlarni tushuntirib o'tadi. Hurmatli kuzatuvchilar, bu mashinamiz oilaviy mashinalardan biri hisoblanadi yoki shahar ichida probkalardan qiynaladigan odamlar o'zini Spark'ning o'rniga bemalol misol bo'ladi. Mashinamiz to'liq zaryadkasi bilan 405 km yurishga mo'ljallangan. Lekin bu tabiiy sharoitlarda 405 km yurmaydi. To'g'risini aytamiz, mashinadan 50 km minus qilamiz. Sababi qishda pechka yoqamiz, yozda konserv yoqamiz.
yani propeller turib qolishimiz bor. Shular bilan 50 km, 100 km, 350 km mashinasiga bemalol yurib beradi. Mashinasi 3 ta rejim bor, sport, normal, ekstra rejimlari bor. Tashqi ko'rinishiga qaraymiz, mashinamizni 16 lik mana 8 kg bilan jihozlangan. Balonlarimiz qora 8 kg da keladi. Bakovlarimiz NFC sistemasi bor, ya'ni kuch kartasini olib turib yopsangiz, mashinamiz ochilib beradi. Bakovlarimiz bitta yig'ilmaydi. O'sha tomonni aytib o'tishimiz kerak. Biz kuchli do'stlarimiz bor, kaltni kessangiz, shunday bostirib ochsangiz bo'ladi mashinani. Xo'p. Salon tomonlariga qaraymiz. Salonimiz qora mashinalarimiz ichi mana shunday tumli siniy rangda ishlanadi, ya'ni ishlab turilgan materiallarni ko'ramiz. Yuqori sifatli plastikdan ishlangan bu tomonlari, yo'llar ko'z zamintida ishlangan. Oynani tushirib ko'tarish uchun avtomatik knopkalari bor, bakovlar regulyatorga qo'shishga va sentr zamok knopkalari bor. Endi o'tiramiz bu yerga. O'tirganimizda nima bor? Sizlar hozir zavod qilganimizda ko'ramiz nima borligini. Rullarimiz elektron mexanizmda ishlaydi, ya'ni aylantirish juda oson, bitta barmoqda o'zi aylantirish ko'ring. Odam mazza qiladi uni haydab. Tabloyimizga qaraymiz. Tablo bizga bitta nima ma'lumot bo'lsa, hammasi ko'rsatib turibdi. Ya'ni 43% zaryadkamiz borligini, 175 km mashina yura olishini va mashinamizni texnik parametrlarga qaraydigan bo'lsak, 75 ta o'tkuchi bor mashinamizda. To'liq ya'ni maksimal tezligi 133 km/soatgacha chiqa oladi. Bu elektromobillar uchun bu segmentdagi o'ta yuqori natija, ya'ni 75 ta o'tkuchi bilan 133 km/soatga chiqishi elektromobillikka hammasi chiqa olmaydi. Va salonimizda telefonlar uchun simsiz zaryadkalash quvvati, ya'ni bezprovodli zaryadka bor. O'zini kalitlari ko'rib turganingizdek, kuch kartasi komplektida keladi. Skorost almashtirish kerak. Skorostni qayerga almashtiramiz? Yaxshilab qaraylik. Hop, mana. Skorost almashtirish uchun noodatiy joyda joylashgan. Zadnik olyapmiz. Orqadagi vid ko'rinyapti, chunki zadnik kamera bilan parktroniklar ulangan bu yerda. Oldinga olamiz, D-ga, o'z mashinamiz oldinga D-ga o'tdi. Ko'rib turganimizdek. Hop. Mashinamizda rejimlari bor. Rejimlari Eko, normal sport rejimlari bor. Buni bu yerda almashtiramiz. Mashinamizda avtohold funksiyalari, bu yerda konditsioner regulyator qilish joylari, monitorimizga qaraymiz. Monitorlarimiz o'ziga yarasha juda katta emas, kichkina emas, mos ixcham qilib ishlangan. Monitorimiz bemalol aylantirilmas. Bu yerda rullar knopkadan rulimizda cruise control, multimedia ko'tarib turish galsoy pomoshchiklari bor. Sidyanimiz bu yerda shofyor sidyasi elektropaketda ko'rib turganimizdek, bu yerda regulyatorga bo'ladi. Yondagi passajir sidyasi esa ruchkali bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, qo'lda regulyatorni qilamiz. Orqaga o'tamiz. Orqaga o'tganimizda ko'plar aytadi, Sparkga Matiz yo'q, orqasi tor bo'ladi deydi. Yo'q, bunaqa emas. Kelishingiz mumkin, bemalol ko'ramiz. Men hozir o'tiribman, oyoqlarim shofyor sidyasi ham bo'yi normal joylashgandi. Men tiqilib qolganim yo'q. Bu yerga yana 2 kishi bemalol chiqadi hozir. Xo'p. Avtomobilimizni orqa tomoniga qaraymiz. Orqa tomonda faralarni ko'rayotgan bo'lsak, bir-biriga ulanib ketgan. Monobrof deydi buni, ya'ni birlashtirilgan qoshlar hisoblanadi. Bagajimizni ochamiz. Ochganimizda bitta novorligi qaraymiz. Komplektida o'zini zaryadkalari bor. Zaryadkaga ulangan shitga qo'shimcha joylari, balon yamagichlari va avariya hodisalarda ishlatilishi kerak bo'lgan narsalari bor. Bagajimizni ruchka yopamiz, chunki bunda elektronik mexanizm bo'lmaydi. Shuning hisobiga mashinamizning sifati va ularni yaxshi. Va mashinamiz narxiga to'xtaymiz. Narxi hozirgi paytda 17800 dollar turibdi. 18000 dollarda hurmatli obunachilar, buni biz sizga eng taqilgan narxda 17800 ga bera olamiz. Mashinamiz tayyor, nalichida. Qora rangidan ham bor, malochli rangidan ham bor. Narxini oxirgi summasi shu. Agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, biz sizga chiqarib, yarim soatda nomingizga afroni qilib beramiz mashinani. Agar bundan ham arzonrog'i kerak deyotgan bo'lsangiz, bundan ham arzonrog'i bor. Bu Changan Benben elektromobilimiz bo'ladi. U elektromobilimiz polni zaryadka bilan 300 km masofani bosib o'tib bera oladi. Bemalol telefon qilinglar, kimni qiziqtirayotgan bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, keyin narxiga to'xtalib o'tamiz. Changan Benbenimizning narxi 13500 dollar, hurmatli obunachilar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Bugun sizlar bilan sotuv bo'yicha menejer Diyorbek Sodiqov Diyorjon va Bahriddinov Boburjon bo'ldi. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Agar obzorda ozgina kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.
Sizlarning xizmatingizda biz bemalol olib chiqib ko'rasiz. Hurmatli kuzatuvchilar, Changan BMW bo'yicha shoshib qolamiz. Narxlar 14000 dollardan 13500 dollarga tushirilgan. Bunaqa narxlar hozir hech qayerda yo'q va garantiya sifatiga qaraymiz. Garantiyasiga 2 yil hamma elektromobillariga batareykasi garantiya beriladi. 2 yil yoki 50000 km gacha.